Assalomu alaykum, efirda UzEx xabarlari. Bugungi dasturimizda birja yangiliklari hamda joriy yilning boshidan beri birjaning polipropilen bozorida shakllangan holatlari bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Dastlab esa an'anaviy tarzda o'tgan haftada birjaning barcha savdo tizimlarida bo'lib o'tgan savdo natijalari hamda ayrim tovar pozitsiyalari bo'yicha shakllangan narxlar dinamikalari bilan tanishib olishingiz mumkin. O'tgan haftaning asosiy ko'rsatkichlari edi. Endi bevosita birja yangiligiga o'tamiz. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining davlat xaridlari bo'yicha e-tender.uzex.uz savdo tizimida yetkazib beruvchilarga qo'shimcha qulaylik yaratish maqsadida lotlar yuzasidan takliflarni muvaffaqiyatli yuborilganligi hamda dastlabki bayonnoma shakllanganligi to'g'risida xabarlarni SMS orqali olish imkoniyati yaratildi. Mazkur xizmat turi mobil telefon orqali SMS xabarlashuv orqali ishga tushirilishi mumkin va ushbu funksiya tanlash va tender ishtirokchisi tomonidan berilgan takliflar bo'yicha bosqichlar hamda holatlardan xabardor bo'lish imkoniyatini taqdim etadi. Endi esa alohida tovar segmentiga o'tamiz, ya'ni joriy yilning boshidan beri birjaning polipropilen bozorida shakllangan holatlar bilan tanishtirib o'tamiz. Ko'rib chiqilayotgan davrda ushbu mahsulotlarning sotuv hajmi 55 ming tonnadan oshgan va sotilgan mahsulotlarning guruhlarga ajratgan holda ularning urushlariga e'tibor beradigan bo'lsak, quyidagicha holatni ko'rishimiz mumkin. Inyeksion polipropilenning ulushi eng yuqori, ya'ni 52% ni tashkil etmoqda. Keyingi o'rinda turgan tola ishlab chiqarish uchun foydalanadigan polipropilen hamda kalava ip ishlab chiqarish uchun foydalanadigan polipropilenlarning ulushlari 23% hamda 20% tashkil etdi. Plyonka polipropilenning ulushi 4% atrofida qayd etilmoqda hamda puflanadigan polipropilenning ulushi 1% atrofida qayd etildi. Yetakchilik qilib kelgan guruhlarni batafsilroq ko'rib chiqamiz. Xususan tola ishlab chiqarish uchun foydalanadigan polipropilenga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda ikkita markalik mahsulotni ko'rishimiz mumkin. Bu FR170H markali polipropilen hisoblanadi. Mutlaq yetakchilik aynan mana shu markadagi polipropilenga tegishli, ya'ni uning ulushi 92% ni tashkil etganligini ko'rishimiz mumkin hamda 8% FR160H markali polipropilenga tegishli bo'ldi. Aynan mana shu yuqori ko'rsatkichga ega bo'lgan FR170 markali polipropilen bo'yicha shakllangan narxlarga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda umuman olganda narxlarning pasayish tendensiyasi kuzatilib borilmoqda. Xususan yilning boshida mahsulotning 1 tonnasi 17 million so'm miqdorda qayd etilgan bo'lsa, keyinchalik narxlar pasayish tendensiyasi kuzatilmoqda va ushbu tendensiya ko'rinib turibdiki, iyun oyigacha davom etib kelgan. Aynan iyun oyida ushbu ko'rsatkich, ya'ni uning narxi 15 million 300 ming so'mni tashkil etdi va aynan mana shu ko'rsatkich joriy yil uchun minimal daraja hisoblanadi. Keyinchalik vaziyat barqaror, biroz o'sish kuzatilgan, biroq keskin o'zgarishlar mavjud emas va oktyabr oyida so'nggi kotirovka mahsulotning 1 tonnasi uchun 15 million 600 ming so'mni tashkil etgan. Bozorda mutlaq yetakchilik qilib kelayotgan inyeksion polipropilenga batafsilroq to'xtalib o'tamiz va bu yerda ko'rinib turibdiki, mahsulotlarning nomenklaturasi bu yerda ancha kengroq.
Nisbatan yetakchilik qilib kelayotgan polipropilen turiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu J360 markalik 22% bilan kelmoqda hamda J150 markali polipropilen hisoblanadi. Uning ulushi 13% ni tashkil etgan. Shuningdek, J160 hamda 350 markali polipropilenlarning ulushlari 12 hamda 10% larni tashkil etdi. J150 markali polipropilen bo'yicha shakllangan narxlar dinamikasiga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda ham o'xshash holatlarni ko'rishimiz mumkin. Farqli jihati yilning boshida kuzatilmoqda. Nisbatan yanvar hamda mart oylariga e'tibor beradigan bo'lsak, narxlar mahsulotning bir tonnasi uchun 16 200 000 so'mdan 16 800 000 so'm miqdorigacha ko'tarilgan va bu yerda nisbatan savdoga qo'yilayotgan hajmlarning pasayganligi o'z ta'sirini o'tkazgan. Biroq keyinchalik savdoga qo'yilayotgan hajmlar ko'tarilgan va buning natijasida narxlar tushishni boshladi va ushbu jarayon ko'rinib turibdiki, bu yerda ham iyun oyigacha davom etib kelgan. Aynan iyun oyida bozor uchun minimal kotirovka qayd etilmoqda. Mahsulotning bir tonnasi 15 300 000 so'mni tashkil etdi. Keyingi holatlarga e'tibor beramiz. Bu yerda barqarorlik saqlanmoqda. Nisbatan narxlar ko'tarilgan va oktyabr oyida so'nggi kotirovka mahsulotning bir tonnasi uchun 15 700 000 so'mni tashkil etdi. Va dasturimiz so'ngida bozorga talab nuqtai nazaridan yondashamiz, ya'ni hududlarda ushbu mahsulotni sotib olish darajalariga ham to'xtalib o'tamiz va quyidagicha yetakchilardan alohida ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Birinchi navbatda bu Toshkent va Toshkent viloyati va ushbu hududning ulushi 44% tashkil etganligini ko'rishimiz mumkin. Keyingi o'rinda turgan Samarqand viloyatining ulushi ko'rinib turibdiki, bu yerda 31% tashkil etmoqda hamda yetakchi uchtalikka kirgan Farg'ona viloyatining ulushi deyarli 8% tashkil etdi. Qolgan hududlarning ulushlari esa nisbatan kamroq. Bu yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Birja kotirovkalarini kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.